Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari, muxlislari, yangi kirgan obunachilari. Telegramda ham guruh ochdik, internet magazin 3-7 degan. U yerda kirib, to'liq hamma tovarlarimizni narxi bilan tanishib, xohlasangiz, o'ziga kerakli narsalarni o'sha yerda yozib, zakaz bersangiz bo'ladi. O'zbekistondan 12 viloyatiga dastavkalarimiz bepul tortinmay mana shu nomerga Telegram bor, bemalol yozasiz, javob qaytaramiz, yuboramiz siz aytgan adresga. Qani qani ketdik yangisidan so'ragan obunachilarimiz uchun bugungi sonimizda ham texnikani yangisi Belarusni udari bilan boshlab beramiz. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belaruschani super sastayanadakisi bo'ladi. Samarqand viloyati Pastdarg'on layklar sizlardan silov uchun. Biron joyga kulish tegmagan Belarus hamma joyi yangi, bir qo'l olib bir qo'l minilgan akkuratni chotki daji biron joyga chang qo'ngani qo'ymaymiz. Ideal holatda biron joyda biron xarajati yo'q. 2022 yil ishlab chiqarilgan hamma joyi udar super ko'rsangiz maza qilasiz deyaptilar. Narx 210 million, videolari ham bor, ko'rib baholaysiz, tortinmay telefon qilasiz. Shoshiling, bunoqa texnikachalarimiz redki bo'ladi. Bunoqa Belaruslardan qidirib yurgan bo'lsangiz, telefon nomerlar pastda, tortinmay telefon qilib, narxlarni kapotni yonida borib gaplashsangiz bo'ladi. Ana endi tetezichilar, qani ketdik. Tetezini zo'ri motori ochilmagani bo'ladi. Samarqand viloyati Nurobod, Samarqand, qani ketdik sizlar uchun. 2012 yilda ishlab chiqarilgan motor, qara motor ochilmagan, umuman moyam yemaydi. Zadnomos korobkalar, udar statik akkumulyator hammasi bor. Balonlari 15.5lik, pashti yangi deb ma'lumot qoldirganlar. Yana muftalari 2 muftalik, qarochi umuman biron joyida xarajati yo'q, olib minish kerak ekan. Tamom. Ana endi narxiga yetib keldik. 50 million juda ham kam ishlagan. Tez-tez telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan luboy ma'lumotni olishingiz mumkin. Ana endi MTC Belarus o'llagi vidushchilik so'ragan bratlar uchun Navoiy viloyati xatirchi Navoiylik obunachilarimiz bugun chempion, qani ketdik sizlar uchun bo'ladi. Belarus MTC polni agregat, polni komplekt bo'ladi, hammasi birgalikda. Qani ketdik MTC chamizni ma'lumotlarini beramiz. Oldi vidushchi, vidushchilar ishlaydi. Udar polni kapitalni remontdan chiqqan, kapitalni belaruscha. Motor korobkada umuman shum yo'q, garantiya, motor 1 gram ham moy yemaydi. Udar balonlari 15.5, pashti yangi, radiator yangi, mislik radiator qo'yilgan, yana rullari gidravlika, dozator, hammasi udar, qarochi bomba. Qo'shib beradigan zo'r sastanadagi kir paltarasi bor, ishlaydi, ishlashga tayyor, olib ishlatish kerak. Yana zo'r sastanadagi 3 korpuslik pulukchasi, pulukdan tashqari yana zo'r sastanadagi chizili, hammasini qo'shib beramiz deyaptilar. Hammasi komplekt, 100 million realni olaman deganiga kami bor, kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling, может отдельно ham, может komplekt ham sotadilar. Akamizni nomerlariga telegram ham bor, Rossiyada bo'lsangiz telegramda bog'lanishingiz ham mumkin. Tortinmay telefon qiling, narxini kelishsangiz bo'ladi yana. Ana endi traktorini o'lak vidush qilaman degan akalar uchun gaz 66 peridok sotiladi, vidushchi uchun ishlaydi. Bu peridokdan o'zimiz ham MTZ'mizga qo'ygan biza deyaptilar, ishlashiga garantiya ekan. Yesuchu o'zimiz ham qo'yib beramiz, narxini kelishsak deyaptilar. Yesuchu adilni peridokni o'zini ham sotamiz dedilar. Garantiya ishlashiga udar sastayanada, bomba sastayanada bo'ladi. Akamiz qo'ygan MTZ'ni ko'rasiz, videolari bor, baholaysiz. Ana endi peridokchani narxiga kelsak, 400 dollar ekan, yana kami bor, kelishtirib beradilar. Xohlasangiz, gaplashsangiz, o'zlari ustanovka ham qilib beradilar. Narxlarini kelishib, bemalol tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Ana endi Surxondaryolik obunachilarimiz uchun 3 kalisolik Belarus MTZ'ni udari bo'ladi. Surxon, Sherobod, qani ketdik sizlar uchun. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Belarus 3 kalisolik traktori sastayanasi udar, 3ta balon yangi, biron joyda xarajat yo'q, motor, korobka, udar, akkumulyator, stator joyda zavodit bo'ladi. Umuman biron joyda xarajat yo'q, ideal holatdagi Belarus. Bu traktorimizga zo'r sastayanadagi tilichkasi bor, tilichkani setkalarigacha bor, daji 4ta baloni ham bor, yap yangi yechib olib qo'yimiz, balonlari bilan hammasini qo'yib beramiz. Komplekt deyaptilar, komplekt hammasi 85 million realni olaman deganiga kami bor, kelishtirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi tesorg so'ragan obunachilarimiz uchun Surxondaryo viloyati Denov, Surxondaryo bugun chempion, qani ketdik sizlar uchun. Tesorgda polni radnoyi bo'ladi, 1989 yil ishlab chiqarilgan.
Holati ideal hamma joyi super garantiya javob biron joyiga biron aybi yo'q olib faqat minish kerak tamom deyaptilar. Balonlari ham pasti yangi ideal holatda. Ana endi yana bitta qo'shib beriladigan chizili bor ekan. Chizili bilan birga kampirlik 305 million deyaptilar. Realni olaman deganiga kami bor borib ko'rib traktorda minib narxini yana kelishsangiz bo'ladi. Tortinmay telefon qiling. Ana endi Qashqadaryolik bratlar, sizlar ham orqaga qolib ketgan yo'qsizlar, sizlar uchun ham T28 komplekt arzon narxda bo'ladi. Qashqadaryo kitob layklasilardan. 1991-yil ishlab chiqarilgan T28. Sostenasi zo'r, valla polni nolovka yangi bosilgan motor, bir boshdan noldan qilingan korobkada umuman ayb yo'q. Bu traktorimizga zo'r sostenadagi tilichka bo, tilichkani ham sostenasi, udar setkalarigacha bor. Korotchi hammasi bomba olib minish kerak, tamom. Tilichkasi bilan bir narxi 28 million yana kami bor kelishamiz deyilgan telefon qiling shoshiling qolgan ma'lumotda telefonda Qani ketdik TTZ-chilar uchkali so'lik TTZ-ni zo'ri bor Namangan viloyati Popdan 2000-yilda ishlab chiqarilgan TTZ. Sostenasi zo'r, 3ta balon yangi, motor korobkada umuman xarajati yo'q, olib minish kerak, tamom deyaptilar. Narxi 45 million realni olaman deganiga kami bor kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling qolgan ma'lumotda Namangan viloyati Popda bo'ladi. Ana endi MTZ'nin yangi vepskasi bo'ladi. MTZ 811, mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor Samarqand viloyati Pastarg'ondan 2013-yilda ishlab chiqarilgani Belarus. Korobkasi Belarus, motori Belarus, prosta kabinka TTZ kabinkada chiqqan bu deyaptilar. Hamma joyi udar, stator, akkumulyatorlar yangi, biron joyda biron xarajati yo'q, daji vomlarigacha ishlaydi. Umuman biron joyga xarajat qilmaysiz, olib faqat minish kerak deyaptilar. Narxi 73 million realni olaman deganiga kami bor kelishamiz. Telefon qiling deganlar, telefon nomerlar pastda, tortinmay telefon qiling. Akalar, mana shu 53imiz sotiladi. 5'te gaz balonu var, orka balonu Xitoy balonundan, 4 telesi hem yangi, kuzupi hem ideal, 53, saması var, oldu balon rastiski, uyam yangi, zil silindirde, silindiri zil, bana şu 53, kızık kaldı, telefon kılığını sotemiz. Mana eshitib o'tiribsizlar Namanganlik obunachilar, sizlar ham bor, sizlar uchun gaz 53 samosvalli zo'ri mana shu yerdagi ko'rib o'tirganingiz polni ma'lumotlarini aytdilar, 6ta balon yangi, umuman biron joyida rasxoti yo'q ekan, olib ishlatish kerak, tamom. 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Dokumentlari hammasi joyida, narxi 6500 dollar realni olaman deganiga kami bor kelishtirib olsangiz bo'ladi. Ana endi Buxorolik obunachilarimiz ham bugun chempion vapshi juda ham arzon narxdagi Belarus MTZ bilan press apparati bo'ladi. Belarus mayda kabinka edi, TTZ kabina qo'yib taxlaganmiz, ideal udari bo'ladi mana shu yerda ko'rib o'tirgan. Oldi peredoglik risorlik qilib taxlangan, rulla gidravlika umuman kamchiligi yo'q. Narxi 305 million realni olaman deganiga kami bor yana kelishamiz deganlar. Bundan tashqari bu akamizni ideal holatdagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan press apparat bor ekan, press apparatni sostenasi ham zo'r ideal holatda 2015-yil ishlab chiqarilgan. Biror joyda biron aybi yo'q, faqat olib ishlatish kerak, manga pul zalur, srochno sotish kerak dedilar. Bu press apparatimizni narxi ham 305 million bunoqa narxdagi texnika agregat bo'lmagan. Tortinmay telefon qiling, xohlaganingizni o'zingizga keraklisini tanlab olishingiz mumkin. Traktor ham 305 million, press apparat ham 305 million. Bu arzon texnika agregatlarimiz Buxoro viloyati Qaraul bozoriga. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotlar doimgidek telefonda bo'ladi. Hali arzon texnikalarimiz to'xtagani yo'q, tugagani yo'q. Qani ketdik Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan bo'ladi. Arzon T28 traktorimiz akamizni o'zlari Rossiyaga bo'lganliklari uchun pul zalur sotamiz dedilar. Motoriga, korobkasiga, hamma joyiga javob. Biron joyda biron aybi yo'q, ideal holatda hamma joyi radno yarim kalitda zavodit bo'ladigan T28 traktori. Telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni olishingiz mumkin. Narxi 16 million realni olaman deganiga kami bor, pul zalur. Srochno sotish kerak deyaptilar. Bunoqa radnoy T28 topish qiyin. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotlar doimgidek telefonda bo'ladi.
Ana endi Sirdaryo viloyati Xovosdan Sirdaryolik obunachilarimiz bugun chempion layklarini gumulatib qo'yamiz. Qani ketik sizlar uchun vabshe ideal holatdagi Belarusda devonachasi bo'ladi. 4 ta balonni yangi umuman bron joyida kamchiligi yo'q. Motor, qara motor, zadnomos korobka, udar 4 ta balon, yangi 15 yarimlik rulla, gidravlika, korochi hamma joyi udar yana qo'shib beradigan Enrusu bor ekan, qo'shib beradilar. Hammasini kamplik narxini 55 million deyaptilar. Real olaman degan telefon qilsin, kami bor variant yo'q, naqd pulga kesin, narxidan o'tib beramiz, kami bor kelishamiz deyaptilar. Qolgan ma'lumotlar telefonda tortinmay telefon. Xorazmlik obunachilar uzoqlashmaymiz sizlar uchun vabshe ideal holatdagi super holatdagi MTZ Belarus 82.1 da yangisi bo'ladi 2023 yilda ishlab chiqarilgani hamma joyi nolovka hamma joyi ideal juda ham kam ishlagani 396 motochesi ishlagan hamma joyi yangi daji chang qo'ymagan deyaptilar ideal holatda biron joyda biron kamchiligi yo'q biron joyga kulish tegmagan faqat o'lim minitish kerak tamom ekan yangi o'llagi vidushchilar ishlagan aydir rolla gidravlika korochi umuman super holatdagi Belarus telefon qiling o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot telefondan narxini ham telefonda aytib eshitishingiz mumkin hammamizga bunoqa yangi texnikalar minish nasib qilsin kim niyat qilgan bo'lsa hammasi amalga o'xshsin shunoqa texnika qidirib yurgan bo'lsangiz telefon nomerlar pastda tortinmay telefon qiling narxini hammasini telefonda aytib eshitasiz Bunoqa yangi, bunoqa devonacha sastenadagi texnikachalarimiz ko'p. Kuzatib borasiz, layklanib bo'lsangiz, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lasiz, bironta texnikani qo'yirib yubormaysiz, hammasini ko'rib, yoqqanini o'zingizga tanlab olasiz. Sizda arzimagan layk, podpiska bo'ling, o'zingizni fikringizni obizatilni kommentariyaga yozib qo'ying, qani ketdik eng zo'r texnikalarni oldinda bo'ladi. Ketdik uyimizni chila bormi? Uyimizni so'ragan obunachilarimizga udarlari bor. Qani ketdik birinchi uyimizcha bilan boshlab beramiz. Samarqand viloyati Ishtixondan mana shu yerda ko'rib o'tirgan uyimiz traktori sastenasi xuddi yangiday deyaptilar. Rulla sistemasi, dozator hamma joyi gidravlika, olasiz ishlatasiz biron joyida biron xarajati yo'q. Bron aybi ham topolmaysiz 1993 yil ishlab chiqarilgan bu texnikamizga zo'r sastenadagi pulugi 45lik 3 korpuslik pulukchalari bor qo'shib beriladi yana o'llagida lopatka buldozeri bor ekan uni ham qo'shib beramiz deyaptilar realni olaman degan prosta telefon qilsin kesin traktorni ko'rsin minib ko'rsin yana narxlarini kelishamiz deyaptilar hozir shu turishiga komplek 72 million ekan realni olaman degan Har doimgidek telefon qilib, qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan olishlari mumkin. Balonlarni yangi qo'ydik bugun. Dinamlar yangi qo'yilgan. Inshallar yangi, 10-inchalar ham yangi. Ular gidravlika dozator qo'yilgan. Ichidagi salon qismlari, spirtlari ishlashga juda qulay, raspirtlari, bu lopatkaga, bu sergaga, klichkaga mana. Ko'tarib tushirishlari zo'r. Eshiklari bittasi, unga bittasi chapga ochiladi. Tormozlar ishlaydi o'shni. Pedallar mana oyoq tagida yumshoqqina. Ana endi pul topar moshinni zo'ridan bo'ladi, pul topar moshinlardan bo'lsin degan obunachilarimizga Navoiy viloyati Qiziltepadan mana shu yerda ko'rib o'tirgan GAZ 31 ning Volgani pikap qilingani bo'ladi, sastenasi udar sastenadagisi deyaptilar. Korobkalari Rossiyadan keltirilgan, yangi bosilgan, hamma joyi udar bron joyida. Kamchiligi yo'q olib minish kerak tamom deyaptilar. Yoqilg'isiga kelsak, metan ustanovka qilingan 100 talik balon qo'yilgan ekan. Dokumentlari joyida 2001 yilda ishlab chiqarilgan Volga pikap. Korochi olib pulli qilish kerak, soqqa topish kerak tamom deyaptilar. Qolgan joyi raketa bron joyida bron aybi yo'q. Narxi 35 million realni olaman deganiga o'zmos kami bo kelishamiz deyilgan. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda bo'ladi.
sizga o'xshagan kerak bo'ladigan tovarlar bo'lsa, internet magazin 37 deb Telegramga yozasiz, yo mana bu yerdagi telefon raqamimizga Telegram bor. Telegramimizga yozsangiz, biz silkalarni tashab beramiz. İnternet magazin 37 deb Telegramga chiqadi. O'zingizga yoqqan narsalarni tanlasangiz, biz siz aytgan adresgacha juda ham arzon narxda yetkazib beramiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha ishlaringizga omad. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Like'larni bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Luboy paytashang, biz chiroyli qilib reklamalarimizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib beradi. Forum Mayrzan kanalga tashang texnikalarimizni, biz bangalarni chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalarimiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisa qiladigan majamiz bor, qizil o'shani bosib qo'yingroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugun kanalimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Dala, buğday pişganda, maktab yerine kelganda, salyatga qo'ying, salyatga, salyatga qo'ying, salyatga.